Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda xabarlar studiyada Hurmatoy Nurmatova. Avval bugungi dasturimizdan qisqacha. Lola inqilobiga 12 yil, prezident oilaviy boshqarishni revolyutsiya yengganini aytdi. Janar Aqayev KSDP fraksiyasidan chiqarildi. Analik berishlarni o'chirishga o'lka to'liq tayyor emas. O'lka bo'yicha 5600 dan ortiq fuqaro sil kasalligi bilan og'riydi. Navqatda muhtojlar uchun bepul do'kon ochildi. Uning ichida oziq-ovqatdan tortib qurilish materiallarigacha bor. Bugun 24-mart xalq revolyutsiyasi kuni. Bu sana munosabati bilan prezident Almazbek Atambayev aholiga murojaat yo'lladi. Davlat rahbari ta'kidlashicha, Qirg'iziston xalqi shu kuni Aqayevning oilaviy boshqaruviga qarshi ko'tarilib, inqilob g'olib bo'ldi. Bundan 12 yil oldin mana shu kuni erkinlik uchun kurashga chiqqanlar orada hukumatni avvalgidan ham ochko'z oila bosib olishini bilishmagan. U 2010-yildagi aprel xalq qo'zg'oloni Qirg'izistonni qayta tiklanishiga yo'l ochdi deb yoziladi murojaatnoma matnida. Xalq inqilobi kuniga bag'ishlab Bishkekda gulbog' ochildi. Poytaxtning janubiy sharq tomonidan yarim gektar maydon ajratilib, o'tgan yilning iyun oyidan beri ko'cha tekilib, tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Bugun skverning ochilish marosimiga prezident Almazbek Atambayev boshchiligida hukumat vakillari ishtirok etishdi. Oldinda mana shu xabarlar bilan qisqacha tanishib olasiz. 2005-yilning 24-martida xalq inqilobi munosabati bilan prezident Almazbek Atambayevning tashabbusi bilan Bishkekda bog' ochildi. Buning uchun davlat rahbari tomonidan prezident fondidan 7 million so'm ajratilgan. Undan tashqari shahar meriyasi tomonidan 1.3 million so'm sarflangan. Ochilish marosimida ishtirok etgan Almazbek Atambayev gulzor tuzilishi bilan tanishdi. Unda davlat rahbari mamlakatdagi jamiyat, siyosiy vaziyat va joriy yilda bo'lib o'tuvchi saylov haqida so'zladi. Parlamentte bakıldı vatkan ergüldür. Mamleket için güyse oşalle bariyerde jeti kılvay tovuz on kılış kerek. Oşalle tizmeni jost kılış kerek de. Oşunda buna tatnaka parlament bulut. Aga çeyinme kazır bu parlamentte taratkanı ismenen oşunda öyle parlament gelet. Bu yıl prezidentlik taşaylı var bilveyim. Albette bu parlament bizge gerek yok degender göp balı vatat, göp nday, mağa kayrılı gele vatat. Bırak bu parlamentte öz iş şaladıktı. Buramda güç kösü alıp şaletkan yoktu. Jalolobodda yuzimga tupurma vatandoshim deb nomlangan aksiya boshlandi. Tadbir davomida tupurma chiqindi tashlashga va jamoat joylarida uyat so'zlarni aytishga qarshi aksiyani qo'llang deb yozilgan bayroqlarni ushlab olgan ishtirokchilar piyoda yurishdi. Madaniyatsizlik qilgan ayrim fuqarolarga vatandosh yuzimizni bulg'amaylik deb ogohlantirishdi. Aksiya iymon, odob va madaniyat yili munosabati bilan uyushtirilgan. Tashabbus iymon jamg'armasi tomonidan qo'lga olinib o'tkazilmoqda. Maqsadi Qirg'iziston fuqarolarini madaniyatli bo'lishga o'z davlatini bulg'amay toza yashashga targ'ib qiladi. Bugun Oshshahrda ona tilim faxrim deb nomlangan tanlov bo'lib o'tdi. Unga Oshobasining 7 rayonidan va O'zgan shahridan 5-chi, 7-chi, 9-chi sinf o'quvchilari, 30 yoshgacha bo'lgan yosh o'qituvchilar ishtirok etishdi. Tanlov sharti bo'yicha ishtirokchilar birdan asarni ifodali o'qib, hakamlar tomonidan mavzuni izohlab berish kerak. Tadbir iymon, odob va madaniyat yili munosabati bilan O'sh bilim berish instituti tomonidan uyushtirilgan. Maqsadi o'quvchi va o'qituvchilarning so'zlash madaniyatini orttirish, ulardagi odob va madaniyatni tarbiyalash bo'lib hisoblanadi. Yakunida g'oliblarga 1-chi, 2-chi va 3-chi darajadagi faxriy yorliqlar va sovg'alar topshirildi. Janar Aqayev KSDP fraksiyasidan chiqarildi. Fraksiya lideri Isa Umurqulovning bildirishicha, Aqayevning o'zini olib yurishi fikri partiyaning pozitsiyasiga to'g'ri kelmagani uchun sotsial-demokratlar bugungi yopiq yig'inda shunday qarorga kelishdi. Bu orada prezident Almazbek Atambayev xalq inqilobiga bag'ishlangan gulbog'ning ochilishida Janar Aqayevning mandatini hech kim tortib ola olmasligini aytib, uni topshirish uning erkinligi ekanligini bildirdi. Ta'kidlab o'tsak, so'nggi vaqtlarda Janar Aqayev hukumatni oppozitsiyani ta'qid qilib, so'z erkinligini cheklayotgan deb tanqid qilgan edi. Birinchidan, ani mandatidan hech kim ajrata olmaydi. Bu qalbsizda, o'zingizda yaxshiroq bilasizlar. Bunda qalbda taratmaqlarda, al mandatini o'zi g'ana o'tkazib beriladi. Bu bir. Экинчисинен Жанар Акаевди эл шайлады же СДПКнын аркасы менен өттүбү
эмки парламентский шалудан көрөлчү. Депутаттыкка өтө алабы жок. Амында ушакты таратканды токтото туралы. Rakamli teri berişlerge 32 ülke boyunca 326 kışlık tayyor emas. Bunun için avtomatik 81 retranslyator sotib olish kerak. Kerakli mablag'ni axborot texnologiyalar va aloqa davlat komiteti hukumat yig'inida so'radi. Hozirda respublika bo'yicha aholining 100% mazkur dastur bilan tanishib, 95% unga o'tishga tayyor. Biroq O'sh, Jalolobod va Norin oblastlarida ko'rsatkich yaxshi emas. Buning uchun premyer-ministr Sooronbay Jeenbekov hukumatning muxtor vakiliga 10-aprelgacha retranslyatsiyalarni o'rnatib berish topshirig'ini berdi. May'da ülke boyunca analog signalları to'liq o'chadi. Buning uchun hukumat oldindan aholi orasida tushuntirish ishlarini olib borib, ma'lumotlarini yetkazmoqda. Hozirda respublika miqyosida aholining 95% raqamli teledasturga o'tishga tayyor ekanini Madaniyat, Ma'lumot va Turizm ministrligi tasdiqlaydi. Bu esa sifatni ta'minlab, bir vaqtning o'zida bir nechta kanalni ko'rishga imkoniyat yaratiladi. Sanariptik teleradio beruv tizimlarına jalpi yevropalik jana dunyolik standartlarni kirgizu tendensiyasi Kırgız Respublikası'nın dünyanın 104 mamleketiminden bir Katar'da el aralık Jeneva 06 gelişiminin kaçış uçusu boluşuna alıp geldi. Bu jakşı görünüşte. Kırgız Respublikası'nda sanariptik teleradio beruvini kirgizu zarılçılığı bu kovumdun öz para yatkan sosyaldık muhtaçlıkları menen şarttalgan. Kazakovning ta'kidlashicha analog dastur ülkenin 326 qishlog'ida o'chmay turishi kerak. Buning uchun maxsus avtomat to'lqinni ushlab turuvchi texnika olinib, uni bosqichma-bosqich o'rnatish talab qilinadi. Kerakli mablag'ni davlat byudjetidan ajratilib, retranslyatorni sotib olishni jadallashtirish lozim. Avtomat qo'yiladigan joyni oblast bilan rayon boshliqlari hal etishi lozimligini hukumat boshlig'i Sooronbay Jeenbekov ta'kidladi. Adliyalash, finansirovaniyani xarajat bor, yo'q bo'lsa bir boshqa, to'g'rimi? Oğa köngül buruş kerek, köngül buruş tülük bölüp verin, köplik etmeydi ağa. Köplik etmeydi. 81'ine. Ötkende kançadan devattı kalı orta şabası. Gette 56-60 milyonu son gerek. O şunu bölüp verin, teyze ötkü yap geçsin. Allah turgan yeri değer eken. Ap gelip verin, koyup verin ötkü ağa. Makul mu? Ulan çeş verin siz. Ayni damda aholi orasida raqamli uzatishlarga o'tish uchun ko'rilayotgan harakatlardan premyer-ministr qoniqmadi. Texnikani bahona qilmasdan aytilgan ishni aniq bajarmayapsizlar deb hukumat a'zolarini aybdor qildi. Chunki oldinda o'lkaning taqdirini hal qilish boshlanadi. O'shanda matbuot manbasi doimiy berilib ish bir tekisda ketishi lozim. Yaqinda asta shaylov siyosiy masalalarni ham tutdi. Ertem buga o'tpay qalsak egirda o'tamiz deb turib, anda buldagi cho'q masala qalinadi. Özümüzün kolunda turgan yerdi bölüp bir albasana başka mı çıklasınlar? O'tgan yil oxirigacha respublika bo'yicha 54 raqamli teleperedatchi qo'yilgan. Oqibatda Chuy va Bishkek shahri bo'yicha umumiy 52 kanal raqamli dasturda chiqmoqda. Endi esa O'sh oblastining Qorasuv va o'zgan rayonlarda 32 kanal chiqsa, Issiqko'l, Talas, Norinda esa atiga 19 kanal ko'rsatmoqda. Her bir aylığa girgende bazarga girip, dükkançılığa girip görü otavuz. Al yerde jok degende 3-5 türlü receiver satılı otat. Orta bağısı uşu 800-900'dan ödeyken. Hükümet aholini rakamli dasturga o'tkazishda moddiy yordamga muhtojlarga ko'mak ko'rsatadi. Oilaviy sharoitini o'rganib, to'lqinga ulanadigan receiverni olib beradi. Buning uchun mahalliy hukumatning ijtimoiy xodimlari aholi orasida ish olib borib, yordamga muhtojlarni aniqlashni davom ettirish kerakligini hukumat boshlig'i ta'kidladi. Umida Mirzabayeva, Gulzara Bakayeva, Jeenbek Sag'inaliyev, Intimaq, Bishkek shahri. O'lka bo'yicha 5600 dan ortiq fuqaro sil kasalligi bilan og'riydi. Ko'pchiligi davolanish qoidalarini saqlamay kasallikni o'tkazib yuborgan. Shifokorlar kasallikdan to'liq xalos bo'lish mumkinligini aytishmoqda. Faqatgina bemorlar davolanish qoidalarini saqlashlari kerak. Sil kasalligiga chalinganlar va kasallikni oldini olish to'g'risida navbatdagi lavhada so'z bo'ladi. O'sh obasida yuqumli kasalliklar qatorga kirgan silga chalingan 200 dan ortiq fuqaro davolanmoqda. Bemorlarning ko'pchiligi davolanishga yaxshi e'tibor bermagani uchun kasallik o'tib ketgan. Birinchi jo'tal paydo bo'ladi. Odam qaqirib, harakat etdi, arqtay. Tamaqa tabiti yo'q bo'lib kelgan ana 2 jumadan keyin siz turda vrachga qaytish kerak. Silga chalinganlarni davolash bilan to'la sog'aytirish mumkin. Buning uchun bemorlar davolanish qoidalarini saqlash kerak. Bemorlar orasida 46 yoshdagi o'zgan rayonning yashovchisi kasallikning birinchi belgilari sezilishi bilan murojaat qilib, to'g'ri davolanish natijasida sog'aya boshlagan.
қабыл қылды. Мына Құдайға шүкір, құнандан сомын деп есептеймін, өзімі 100% жақсы болып кеттім деп есептеймін. Kasallikning ochiq va yopiq turi bor. Ochiq turida boshqalarga yuqish xavfi borligi uchun 2 oydan 6 oygacha davolanish kerak. Qoidalarga rioya qilgan vaqtda kasallikdan 100% davolanish imkoni bor. Oblast bo'yicha 1065 o'rinlik atildi. 2015 yilga solishtirmalu. 2015 yili 1135 o'rinlik atildi. Bu tendensiya o'zi mirovoy praktikada tilib ko'rib turadi. Yildan yilga to'mendib, qurg'oqchi qo'rsu azayib boratgan belgisi. 2005 yilgacha mazkur kasallikka chalinganlarning soni keskin ko'payib, o'lim bilan yakunlangan vaziyatlar ko'p bo'lgan. Shundan keyin shifoxona xalqaro uskunalar bilan ta'minlanib, kasalliklarni davolashga imkoniyatlar kengaygan. Hozir Qirg'izistonda o'nikki mamlakatlardan qolbaylar, shu jangi bugungi zamonbop apparaturalar bilan ishlab, qurg'oqchilikni tavuqda ayvog'anday bir cho'ng jumushlar atqalib ketadi. Hozirda davolanish vaqtida qoidalarni to'liq saqlaganlar kasallikdan sog'aygan vaziyatlar 85% ga ko'paygan. Qolganlar esa o'yit kasalligi yoki spirtli ichimliklarni qo'llanish va muhojirlik oqimi sababli kasallik qurboni bo'lishgan. Eslatib o'tsak, o'sha bosta bo'yicha O'zgan, Novqat va Qorasuv rayonlarida silni davolash markazlari bor. Majina Ulug'bek qizi Begimay Hasanova, Baxtiyor Aslbek o'g'li Intimaq. Sil kasalligiga chalinganlarning farzandlariga oziq-ovqat uchun ajratilgan mablag' 2 marta qisqardi. O'sh shahridagi Narista va Darmon sanatoriyasi tarzidagi bog'chalarda 3 yildan beri har bir bolaga kuniga 50 so'mdan mablag' ajratilsa, fevral oyidan boshlab 22 so'mga qisqargan. Shu sababli har kuni 4 mahal ovqat berilgan bog'chada shirinlik berish to'xtatilib, uning o'rniga bog'cha rahbariyati boshqa mahsulotlar bilan to'ldirmoqda. Batafsil navbatdagi lavhada tanishasiz. Мына ясырный группаның тамақ. Мынаны илер. Bular O'shdagi silga chalinganlarning farzandlari. Ularning sog'lig'i yaxshi bo'lsa ham vitaminli oziqlar bilan ta'minlanishi kerak. Shu sabab 3 yildan beri har bir bolaning bir kunlik taomi uchun 50 so'mdan ajratilgan edi. Fevral oyidan boshlab esa mablag' 2 barobarga ozaydi. Produktasi kartoshka, sabzilar sal ozroq bo'lyapti. Qolgan hamma yo'q, go'shtlar yaxshi. Go'sht biz hech qachon go'shtsiz tamoq qilmaymiz. Aniqroq aytganda, avval 50 gram vazndagi taom hozir 20-25 gramdangina berilmoqda. Shu bilan birga soat 11 da beriluvchi shirinliklar ham to'xtatilgan. Buning barchasi mablag' 2 barobarga oz ajratilganligiga bog'liq. Bir balaga bir kunni yasli guruhiga 22 so'm bo'lsa, sadovsga 28 so'm. Endi o'sha 22 ni yasliga bo'lsangizlar 5 so'm 50 tiyindan. Сатқа 28 сомды бөлгөнүздө 7 сомдон болуп калды. Шириндиктер полный багына берилүүчү ал вообще кыскартылды. Анын орнуна биз борсок, өзүбүз пирожокторду жасап беребиз, молочный тамактар ошолор азыркы убакта берилип жатат. Bunday ko'rinish shahardagi Darman bog'chasida ham seziladi. Bilim berish boshqarmasining 2008 yildagi qaroriga ko'ra silga chalinganlarning farzandlariga bir kunda 30 so'mdangina beriladi. Pul ozligi sabab 2014 yildan boshlab O'sh shahar meriyasi budjetdan tashqari mablag' ajratgan. U ham to'xtatilib, boshqa chora izlanmoqda. Biz fot bo'yicha yilda где-то был 10 million за айлыгак үчүн каралган, айлыгак үчүн. Где-то 1 миллион 700 мин коммуналдык төлөмдөрүнө каралган, анан тамак ашка да 2 миллион 900 каралган бүгүнкү күндө. Ну, жакын күндө чечилсе, жанагы акча келип, да кошумча берсек, ошондо где-то 5 миллион ашык питание болот да. Bilim berish boshqarmasi masala may oyida ijobiy tomonga hal bo'lishini va'da qildi. Agar mablag' topilsa, Darman va Narista bog'chalaridan mablag' avvalgiday ajratiladi. Majina Ulug'bek qizi Begimay Hasanova, Baxtiyor Aslbek o'g'li Intimaq. Yerlarni noqonuniy sotishni to'xtatsa bo'ladi. Buning uchun 15-20 yildan beri ishlab kelayotgan yer mutaxassislarini rotatsiyalash kerak. Bunday taklifni Jalolobod oblastining prokurori O'tkirbek Jamshitov ko'tardi. Tashabbus bo'yicha qishloq hukumatlarida ko'p yillardan beri rahbar o'rinbosari va yer bo'yicha mutaxassis bo'lib ishlayotgan xodimlar rotatsiya qilinadi. Hukumatning Jalolobod oblastidagi vakili bu taklifni qo'llab, uni mustahkamlashni prokuraturaga topshirdi. Bunga yer bo'yicha mutaxassislar qanday fikrda, navbatdagi lavhada ko'rasiz. Jalolobod obasida 2016 yilda noqonuniy berilgan 237 yer uchastkasining qarorlarini bekor qilish bo'yicha sudga ariza yuborilgan. Hozirda uning 72-tasi qanoatlantirildi. Shaharga yaqin joylashgan hududlarda noqonuniy sotuv, uni orasida Toshbuloq qishloq hukumatida 30 gektar transformatsiya qilinmay turib turar joy qurilishga berilgan. Bu kabi ko'rinish mahalliy o'z-o'zini boshqarish bo'limlarining ko'pchiligida seziladi.
Сузак районундагы Ташбулак, Атабеков, Сузак, Ырысай өкмөттөрүндө ушу трансформация болбогон жерлерди мыйзамсыз атууларга берип жиберишкен да. Бир эле атууга эмес, эки-үч атууга берип, азыр соттук териштирүүлөр жүрүп жатат. Ер мутагайслары өз худудуда кандай участкалар борлигини, нархы канча экенлигини, кандай калбаки хужатлар түзүлүшү боюнча жакшы билади. Уларны иштен четлетиш жана башка ишке өткөзүш керекилигини облас прокурору Өткөрбек Жамшитов билдирди. Аларды ротациялоо маселеси, же болбосо иштен четтетүү маселесин көтөрбөсө, жагынкы дайындалган айыл өкмөт башчылары мэрлерге барып мындай мыйзам бузуучуларга сиздер да барып калсыңыздар мүмкүн. Мазкур фикирге айрым ер мутагайислары бунга кошулмайды, себеби айрымлары көп жылдан бери мехнат кылса хам порохорлук иштерге аралашмаган. Лекин улар арасында нокануну иш алып барганлары хам жок эмес экенлигини, уларга чара көрүш керекилигин айтышмакта. 20 жыл, 15 жыл иштеген себеби булар эми ошо биринчи жолу конкурста катышкандан кийин уже опытный болуп калат да, уже кийинки жылы дагы кийинки конкурстарда катышып, бизде билесиңер уже мына конкурста уттуу болду, келип уже отуруп жумушун башташ керек. Королик жамият вакиллары нокануну иш алып барышны алдын алышнын яна бир жолу катары мутагайсларны окуташ керекилигин айтышады. Себеби эки томонлама караганда көп жылдык мутагайсынын тажрыйбасы болот. Мындай ходимлерни асоссуз иштен четлетиш болмайды. Hozirda hukumatning Jalobod obasidagi boshqarmasi taklifni qaytadan qarab chiqishni aniqlashni oblast prokuraturasiga topshirdi. Shu bilan birga qonun buzarlikni oldini olish va nazorat qilish qishloq hukumati rahbarlariga va oblast prokuraturasiga yuklandi. Unda yer komissiyasining tarkibi va olib borilayotgan ishlar tekshiriladi. Qadamjoy rayonidagi intima qishlog'i O'zbekiston bilan chegarada, shunga qaramay chegaradagi qishloq maqomini olmagan. Agar shunday maqom berilsa, davlat tomonidan e'tibor qaratilib, ijtimoiy masalalar ham hal qilinar edi. Hozirgi kunda qishloqqa olib boruvchi yo'l buzilib, transport qatnovi yo'q. Shu bilan birga bolalarning bilim olishiga to'liq sharoit yaratilmagan. Muammolarni hal qilish uchun bu yerga qishloq maqomini berish kerak. Navbatdagi lavhada tanishasiz. Qalmiyon qishloq hukumatidagi intima qishlog'i O'zbekistonning Yambarak qishlog'i bilan chegaradosh bo'lib, chegaradan 100 metr uzoqlikda joylashgan. Chegaradagi qishloq maqomini olmaganligi sababli ko'plagan ijtimoiy masalalar hal qilinmaydi. Eng achinarlisi yo'llarga asfalt to'shalmay, avtomashinalarning yurishida qiyinchiliklar yuzaga keladi. Buning oqibatida ijtimoiy transportlar ham qatnamaydi. O'shaning uchun mana bizning ayolga chegara statusi berish kerak. Ушул эмнегедир берилбей созукталып жатат. Мага канча жылдардан бери айтабыз, эл чыгып айтып атат. Эч ким өкмөт кулак салбайт. Шу менен бирге экин сууларда хам таңкыслыктар жүзөгө келип, кышлоо хожалыгы иштерде хам артка кетмөктө. Асосийси балалардын билим алышыга толук шарайыт жаратылмай, окуучулар тор мектепте 3 смена менен окушка мажбур. 130 орунга лайыклаштырылган биноге 4 кышлоктон 300 га жакын бала билим алганы келеди. Бу мектеп Интымак кышлоогудан 2 чакырым узоқликте жайлашкан. Кышлоктогу эски мектепти таамирлашка маблаг жок. Endi uni ta'mirlash chegaradagi qishloq maqomiga bog'liq bo'lmoqda. Chegara statusini berganda bizga hukumat kichine jardan berib qirg'iz jarandari o'shani berganda biz nalikdan suvdan kichine yengilliklar bo'ladi. Bizning ko'ngillarimizni kim chechet, ko'ngillarimizga kichine qarashsa, hukumat qaralashsa. Intimaqning yashovchilari chegaradagi qishloq maqomini olish uchun tegishli xizmat vakillariga murojaat qilishgan. Uning asosida mahalliy hukumat 2011 yili hukumatga rasmiy taklif yuborgan. Ayrim sabablar tufayli qishloqqa maqom berilmagan. Qishloq hukumati hozir ham o'zgacha maqom olish bo'yicha harakat qilmoqda. 2012 yılda 11 yılda hükümetin toktomuna 20 ayınız girip 20 ayınız şekara statüsünü albağanda baynaştı. Biz daha bir top sunuşlar bergenmiz. Birok hazır emi hükümet özünce bir tavatlarda koyup kayradan şu şekara statüsü boyunca özgöçe statüsü ayılardı karo boyunca cumuşlar cürgüz batat. Şu yıldın yaşoosu boyunca tanışıp kanday suru talatlar olsa kanday çeçilbegen köygönlör basa oşulor duğup bir top şu bizim rayondogu atayın mekeme işkanaların jetekçilerine barıp жеринде көрүп, ошол элдин суроо талаптарын аткарганга өзүбүзчө милдеттерди алдык. Intima qishlog'ida 70 xo'jalik 300 ga yaqin odam istiqomat qiladi. Eslatib o'tsak, Qadamjoy O'zbekistonning 4 rayoni va 1 shahri bilan chegaradosh bo'lib, chegaraning uzunligi 255 chaqirimni tashkil qiladi.
Özgənin Şeralı qışlağıda 10 yıldan beri toza su çıxmaydı, sababı su quvurları ittifaq davridan beri yangilanmagan. Şu sababli imkoniyatda borlar yer ostidan su tortib istemol qilishadi, biroq bu su ham uzoq bilan 2 soat chiqadi deyishadi. Buning uchun fuqarolarning o'zlari harakat qilib xalqaro tashkilotlariga loyiha yozishgan. Endi muammo qanday hal bo'ladi, muxbirimiz hikoya qiladi. Anipa Shamshiyeva har kuni suvni 100 metr uzoqlikdan tashib keladi. Sababi o'zi yashagan ko'chada 10 yildan beri suv chiqmaydi. Shu sabab qo'shni ko'chadan ichimlik suvini tashib kelishadi. Ariqdagi suv esa loyqa bo'lganligi uchun ichishga yaroqsiz. Qarasang bar yo'q. Otamdan boshqasining barda bor. Sifatchi. Shu bar yo'q aramni ko'rdi. Shu anan olsan tashiydi ichingich. Uning boshqa bizga aylak yo'q. Anipa Shamshiyeva kabi suv yo'qligidan qiynalgan yana 50 nafar xo'jalik bor. U yerdagi suv quvurlari sovet vaqtidan beri almashtirilmay eskirgan. Shundan beri davlat tomonidan hech qanday yordam bo'lmay yashovchilar imkoniyatlariga yarasha suv omborlarini qurib olishgan. Lekin unda ham 2 soatdangina suv chiqarish mumkin. 1 soatga 2 soatni kran suvini olamiz. Aldagi motori buzilib qolganda yo'q. Mana mana jaqtardan yerdan chiqqan krandar bor. Mahalliy yashovchilar muammoni hal qilish maqsadida xalqaro donorlarga murojaat qilib, buning natijasi chiqa boshladi. Ya'ni qishloqqa skvajina qurilmoqda, unda 1 soniyada yer ostidan 11 litr toza suv chiqarish mumkin. Shunda ichimlik suvi bo'yicha 50 xo'jalikning va maktabning muammosi hal bo'ladi. Ta'kidlab o'tsak, qurilishga Agahan jamg'armasi birga loyihasi asosida 985 ming so'm ajratib bergan. Qolgan 75 ming so'mni qishloq hukumati tomonidan ajratilgan. Suv ombori Sheraliq qishlog'idagi maktab hududida joylashib, qurilish ishlarining 60% yakunlandi. 50 metrlik teranglikda qazilgan ombor bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida donorlar yashovchilarga ma'lumot berishdi. Qo'shimcha qilib o'tsak, mazkur loyihadan 450 ming so'm tejalish kutilmoqda. Unga maktab yo'li ta'mirlanishi mumkin. Navqatda muhtojlar uchun bepul do'kon ochildi. Rayonning Boston qishlog'ida birinchilardan bo'lib ishga tushgan xayriya markazidan hamma narsani topish mumkin. Oziq-ovqat, kiyim-kechak, televizordan tortib qurilish materiallarigacha o'rin olgan. Buyumlarni imkoni bor kishilar olib kelib, do'kon juma kuni ishlaydi. Maqsadi kam ta'minlangan oilalarga va bemorlarga yordam berish. Xayriya do'koni haqida navbatdagi lavhada so'z bo'ladi. Mazkur do'konga kirganlar pulga hech narsa sotib olishmaydi, chunki bu yerda hammasi bepul. Kundalik oziq-ovqat uchun mahsulotlardan tortib kiyim-kechaklarning hammasini bepul olib ketsa bo'ladi. Xayriya do'koni Navqatning Boston qishlog'ida faoliyat olib bormoqda. U haftaning juma kunlari juma namozidan keyin ochiladi. Bepul bo'lgani uchun kam ta'minlangan oilalar ko'p tashrif buyuradi. Iqtisodiy taqchillikda muhtojlarga yordam beruvchi do'konning ochilganidan ko'pchilik xursand. Ancha bu xalqqa yordam, mana shu Guliston oila hukumatini xalqiga, hammaga shu yerda. Do'koning ochilganiga 3 hafta bo'ldi. Bu yerda o'z ehtiyojlari uchun olib ketganlardan tashqari olib kelganlar ham bor. Chunki dushanbadan payshanbagacha soat 10 dan 12 gacha xohlovchilar o'z buyumlarini tashlab ketishi mumkin. Mana qa sifatli kiyadigan kiyimlarni olib keldik. Bari yaroqliq kiysa bo'ladi. Kiyimlar turgandan ko'ra, o'rtangandan ko'ra shuni muhtoj odamlar olib kelib kiyib. Do'konni ochish tashabbusi qishloq imomi Turg'unali Ahliddinovga tegishli. Unga bu kabi fikr o'zganda ochilgan xayriya do'koni to'g'risida eshitganidan so'ng paydo bo'lgan. Binoni esa qishloqdagi yashovchilar bepul bergan. Do'konga kelishga imkoniyat cheklanganlar va kam ta'minlangan oilalarga oziq-ovqatlarni yetkazib berish tomoni ham qaralgan. Musulmonlarning orasida har xil insonlar bo'lganligi uchun qiynalganlarning xonadoniga bir yordam tariqasida kirib, ular ham juma kunlari xursand bo'lsa deb mana shu do'konni ochdik. Alloh rozi bo'lgan bo'lsin hammamizdan. Insonlarning oldidagi mas'uliyatni, Allohning oldidagi mas'uliyatni gardanimga olib shu do'konni ochdim. Bungacha tashabbuskorlar ijtimoiy jihatdan sharoiti og'ir 60 oilaga yordam berishgan. Bu safar 85 xonadonga oziq-ovqat, zaruriy ashyolarni tarqatib berish uchun yig'ib qo'yishdi. Ularning so'zlariga ko'ra, bepul do'kon ehtiyojmandlar uchun zarurat qolmaguncha ochilaveradi. Umida Mirzabayeva, Gulzada Tursunbayeva, Azam Buzrikov, Intimoq. Dasturimizni xalqaro yangiliklar bilan davom ettiramiz. Kiyev markazida Rossiya Davlat Dumasining sobiq deputati Denis Voronenkov o'ldirildi.
Hujum vaqtida uning yonida Davlat Dumaning sobiq yana bir deputati Ilya Ponomaryov ham bo'lgan. Otishuv Premier Palas mehmonxonasi oldida bo'lib, natijada Voroninkovning tansoqchisi bilan hujum qilgan odam jarohatlangan. Keyinchalik jinoyatchi kasalxonada vafot etdi. Taxminiy ma'lumotlarga ko'ra, hujum qilgan kishi Ukrainada qidiruvda bo'lgan 29 yoshdagi fuqaro. Tergov buyurtma qotillik versiyasi bo'yicha olib borilmoqda. Bu vaqtgacha Yevroparlamentda Yevropa o'lkalaridan o'z ixtiyori bilan yurtiga qaytib ketishni xohlagan muhojirlarga moddiy yordam ko'rsatish taklif qilingan. Bugungi kunda mana shu dastur asosida Liviyadan Nigeriyaga 100dan ortiq kishi jo'natilmoqda. Liviya 162 nafar muhojirlarni o'z yurti Nigeriyaga yubormoqda. Ular bu yerga noqonuniy ravishda kelgan edi. Muhojirlar yurtiga o'z ixtiyori bilan ketish dasturi doirasida yuborilyapti. Nigeriyadan kelgan 162 migrant bugun o'z mekanini jo'natilib chatadi. Muhojirlar uchun aeroportdan Tripoliga qadar charter reyslari tashkil etildi. Ularni tibbiy tekshiruvdan o'tkazib, undan so'ng vataniga yuborishadi. Qaytib ketishga tayyorgarlik ko'rayotgan kishilar o'z ixtiyori bilan ketishga rozi bo'lishgan. Ularga moliyaviy yordamlar ham qaralgan. Eslatib o'tsak, bunga qadar Yevroparlamentda o'z vataniga qaytishni istagan muhojirlarga, to'lanuvchi moliyaviy yordamni 2 marotabaga ko'paytirishni taklif etgan edi. Kolumbiya hukumati o'lkaning ichki mahsulotlarini eksport qilish bo'yicha o'tgan yili bir necha davlatlar bilan shartnoma tuzgan. Shu sababli hozirda o'lkada banan o'stirishga e'tibor qaratilmoqda. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, o'tgan yili Yevropa o'lkalari banan eksport qilish bo'yicha yaxshi daromad topishgan. Bu yil uning hajmini kengaytirishni rejalashtirishgan. Kolumbiyada banan o'stiruvchilar Yevropaga eksport hajmini kengaytirishni rejalashtirishmoqda. Bu haqda banan sektori assotsiatsiyasining boshlig'i bildirdi. Bu Latin Amerikadagi o'lka sitrus o'simligini eksport qilishi bo'yicha 4-chi o'rinda turadi. Kolumbiya bunga qadar bo'lib o'tgan qonli urushdan so'ng banan eksport qilish tarmog'ini oldiga jildirishga jiddiy kirishdi. O'tgan yili 811 million dollar kirishi taba oldik. Bu o'ta yaxshi ko'rsatkich. 2017 yilida tushum yaxshi bo'lib, eksportto ishlari o'ydagiday bo'lib degan ishonimdamiz. Kolumbiyada 50 yildan ortiq vaqtdan beri fuqaroviy urush davom etib kelmoqda. Bunda hukumat bilan so'lchilar FARC guruhining o'rtasidagi to'qnashuvlardan 200 mingdan ortiq kishi halok bo'lgan. Ammo bunga qaramay o'lkada qishloq xo'jalik tarmog'i ishini to'xtatgan emas. Shuningdek, banan o'stirish tarmog'i ham o'z yo'lida rivojlanib kelmoqda. Bu tarmoqda Kolumbiya o'tgan yili bir nechta davlatlar bilan kelishuv tuzib, bundan buyon banan eksport qilish hajmini kengaytirish ko'zda tutilgan. Bugun intimoq muxbirlari tomonidan tayyorlangan xabar va lavhalar mana shulardan iborat. Tuning uzoq suda o'tsin, xayr omon bo'ling.